Assalomu alaykum, Xorazm eng arzonda sizlarga zo'r bahoda 2015-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'ning zo'r sostenadagini bahosini eshiting. Agar Verberni ko'rib birga, ya'ni shu srebratlar, ya'ni arzon bo'lsa birdan laykni bosib ketasiz, agar qimmat bo'lsa hech qanday e'tirozimiz yo'q. 2015-yilda ishlab chiqarilgan, ya'ni alyumin svet mexanika Cobalt'imizni atigi 79 million so'mga qo'yib beryapman. Og'alar, mashina durishi, sostenalar yaxshi holatda ekan, motor ходовой tok yo'li hech yerida ishi yo'q. Yana zo'r tarafi bu Yevro ekan, ya'ni konditsionerlar ham bor mashinamizda. Mashina obzorini boshlamasimiz aldi, birdan alakta bosing, men siz obzorni boshladim. Aytganimizdek, mashinamiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan, oldingi obisovkalari o'zgargan ekan, farlar ham top-toza turibdi, 4 ta yumshoq ballonlari bor mashinani. Balonlarni toza qo'ydim dedilar. Ichki holatini o'tadigan bo'lsa, yaxshisidan chexollar, bunday narsalar qo'yilgan ekan. Ko'rsangizlar, poliklari bor, metall ustonovka bo'lgan. 269 ming probek o'zini halol yurgan dedilar. Ichida pionerlar ham ustonovka bo'lgan. Antiradar asoslari bonuslar bo'ladi. Mashinamiz ichki holatlari ham yomon emas. Xo'p, yurtdoshlar, mashina kraskasi ko'p, bu 15-yilda o'ylashlaringiz mumkin, faqatgina men kapotunda kraska ko'rdim, boshqa yerlarida, ya'ni yo'q, ham ichini o'tmagan ekan. Xorazm eng arzon lazzat paydashlaringiz uchun 79 million so'm qo'yib berjakman. Arzon bo'lsa, like nimasin, qimmat bo'lsa, xudo xolasa bundan ham arzonlarni qo'yishda davom etaman. Keyingi masala, biz birinchi navbatda Telegram kanalga qo'yamiz, keyingina Instagramga qo'yamiz. Shuning uchun bizning Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'ysangizlar, hammadan aldi xabardor bo'lib turasizlar. Rahmat, hammaga sog' bo'lasizlar. 79 million so'm, почти 8 pul bo'lib turibdi-ku, birdan like nimasi qo'ying.